Yana bir hamyurtimiz Charm qo'lqop ustasi Bektemir Melqoziyev 31-oktyabr kuni o'zining raqibi Allan Kampani ustidan 3-raundda g'alaba qozondi va o'z kamarlariga WBA, WBO International kamarlari sohibiga aylandi. Do'stlar, bu ketishda o'zbekistonlik hamyurtlarimiz ham jahon miqyosidagi boks afsonasi tarixiga yozib qo'yiladi degan umiddaman. Bektemirga omad tilaymiz va bundan da zafarlar tilab qolamiz. Assalomu alaykum, Bobo Us TV kanalining boks va UFC'ga qiziquvchi bilagi baquvvat aka va ukalari. Tarix sizu bizning ko'z oldimizda namoyon bo'lmoqda. Afsonaviy jangchi Mike Tyson hamda o'z tarixiga ega Roy Joneslarning jang kunlariga ham tobora oz fursatlar qolmoqda. Bugungi video roligimiz aynan shu haqida bo'ladi. Demak, akalar tayyor bo'lsangiz, biz esa boshladik. Mana oradan bir necha yillar o'tib Temir Mike ringa qaytishini e'lon qildi. Super og'ir vazn toifasida mutlaq jahon chempioni karantindan unumli foydalangan holda mashg'ulotlarni boshlab yuborgan. Mike ikkita ko'rgazmali jang o'tkazishni rejalashtirgan. Bu comeback borasida esa Mike'ning o'zi shunday dedi: "Mana bir necha oylardan beri men mashg'ulotlarni kanda qilmagan holda o'tkazib boryapman. Murabbiy bilan birga lapada ishlayapmiz. Mashg'ulotlardan keyin tanam zirqirab og'riyapti. Bu yoshda ringga qaytish mushkul. Lekin astoydil harakat qilmasam bo'lmaydi. Bo'lajak jangdan tushgan pullar qariya uyiga hamda giyohvand moddasidan aziyat chekayotganlarga va ularni hayotga qaytarish, uysizlar uchun sarflanadi", dedi Mike Tyson. O'z faoliyati davomida bokschi 50 ta g'alabasini qo'lga kiritadi va ulardan 44 tasini nokaut bilan yakunlaydi. Hisobida 6 ta mag'lubiyat ham bor. Ana endi Temir Mike'ning zarbalariga baho bering. Shuni ta'kidlash kerakki, hozirda Mike Tyson 54 yoshni qarshilagan. Bunday zarba hamda tezlik hozirda bu yoshda katta maqtovga loyiq. Ana endi Mike Tysonning raqibi haqida qisqacha ma'lumot olsak. O'rta hamda yarim o'rta og'ir vazn toifasida oltin belbog'larga ega bo'lgan afsonaviy bokschi. U mukammal statistika bilan mashhur bo'lib, karyerasini yakunlagan. Uning janglari boshqa jangchilar uchun namuna bo'lib qolmoqda. Sportchi bilan shug'ullanish bilan bir qatorda Roy Jones ham musiqiy hamda aktyorlik qiladi. Jones 16-yanvar kuni 1969-yilda Amerikaning Florida shahrida dunyoga keladi. Jonesning statistikasiga keladigan bo'lsak, o'z karyerasi davomida 75 marotaba ringga ko'tarilgan ekan. Janglarida 9 marotaba mag'lubiyatga uchragan. Akalar, ko'rinib turibdiki, bu qariyamiz o'z davrida juda ham kuchli, baquvvat jangchi bo'lgan. Kuni kecha bu ikki afsonaning press konferensiyasi bo'lib o'tdi. Ushbu press konferensiyada Jones o'z fikrini bildirdi. Mike'ga qarshi jang o'tkazishdan men baquvvatda xursandman. Bizning jangimiz albatta tarixda yozib qoldiriladi. Kim bizni jangimizni shunchaki ko'rgazmaga o'tkazilyapti desa xato qiladi. Bizda barchasi haqqoniy bo'ladi, degan Roy Jones. Do'stlar, ushbu press konferensiya sizlarga qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Kommentariya asosida ushbu videorolikni tarjima o'zbekchasiga sifatli qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Akalar, ma'lumot uchun Tyson va Jones o'rtasidagi jang 2020-yilning 28-noyabr kuni o'tkaziladi. Jangdan tushgan mablag'lar xayriya ishlariga sarflanishi taxmin qilinmoqda. Akalar, videoroligimiz yoqqan bo'lsa, dollar rubl sanagan qo'llaringiz bilan bitta moshni like tugmachasini bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar buni hoziroq bajarib qo'ying. Videomiz so'ngida Mike Tyson hamda Roy Joneslarning promo rolik videosini taqdim etamiz. Qani bo'lmasam mazza qilib tomosha qiling. Let's go.
chip on, man. I got this, yeah.